Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari. Mana bizni samovarimiz daryoni kechib o'tyapti mana. Biz kerak bo'lsa daryodan ham o'tib beramiz mana o'z mijozlarimiz uchun. Sirdaryoda mana meni o'g'lim. Bir xlik, bir x tenkaligi 2 million so'm, доставка si ichida. Qayerda bo'lsalaring, Xudo xohlasa, yetkazib olib borib beramiz. Bizga muhim emas qayerdaliklaring, Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha harakat qilib Men o'tkazib beraman. Mana hoji bobo mana o'tkazib beryapti mana. Mana kelaverasizlar. Mana bunaqa katta kemaga chiqish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Sirdaryoda mana Xudo xohlasa chiroyli manzaralar, mana quyoshni botishi, Manzarani chiroyli qarang. Manzarani qaranglar, mana manzarani. Quyosh. Nechta yuribdimi? Bizni kuzatib borayotganlar bittadan мощный layk demaysizlar, kommentariyaga o'z fikr va izohlaringni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Kimga samovarlarimiz kerak bo'lsa, bizni manzillarimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Cho'l qishlog'idan bo'ldi. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat turasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan мощный layk demaysizlar, kommentariyaga o'z fikr va izohlaringni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz.